Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz mavzusi farzlar hukm va bahr tushunchasi haqida ma'lumot deb ataladi. Yaxshi bilamizki, farz ilmida hijolarni o'zlashtirgandan keyin, ya'ni hijolarning cho'zi, qisqa, o'rta cho'zi ekanligini aniqlab olganimizdan keyin, rukun tushunchasi hamda bahr tushunchasi haqida fikr yuritish mumkin bo'ladi. Bugungi darsimizni quyidagi reja asosida olib boramiz. Rukun misralining ritmik bo'lagi sifatida asli rukunlar, tarmoq rukunlar hamda rukunlardan bahrlarning hosil bo'lishi. Hijolar birlashib rukunlarni hosil qiladi. Ya'ni cho'ziq, qisqa hijolarni, o'rta cho'ziq hijolarni birlashtirsak, rukun degan tushuncha paydo bo'ladi. Rukun arabcha so'z bo'lib, o'zbek tilida ustun degan ma'noni bildiradi. Arus tizimida esa yuqorida aytganimizdek, ma'lum bir hijolarning bir kundan hosil bo'luvchi ritmik bo'lak hisoblanadi. Masalan, cho'ziq, yana cho'ziq, qisqa va cho'ziq hijolarni birlashtirsak, bir bahr paydo bo'lar ekan. Bahrlar demak, rukunlarning muayyan tarkibidagi bir kundan hosil bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, hijolarning takroridan rukunlar hosil bo'lgani kabi, rukunlarning muayyan tarzda takroridan bahrlar vujudga keladi. Masalan, fa'ilatun degan rukun takroridan ramal bahri hosil bo'ladi. Mafa'ilun rukun takroridan g'azash bahri, mustafilun rukun takroridan rajas bahri vujudga keladi. Biz buni o'tgan darsimizda cho'ziq hijoi ekanligini aytgandik. Buni esa qisqa hijoi ekanligini aytgandik. Mana shularni birlashtirsak, to'rtta hijoni birlashtirgan paytimizda bizda muayyan bir rukun hosil bo'lar ekan. Bu rukun fa'ilatun deb atalyapti hozirgi holatda. Agar qisqa hijoni uchta cho'ziq hijoiga biriktirsak, mafa'ilun degan rukun hosil bo'ladi. Shu tariqa hijolar takroridan rukunlar hosil bo'lar ekan. Rukunlar esa yuqorida ta'kidlaganimizdek muayyan bahrlarni hosil qiladigan bo'lsak, mana bu tarzdagi rukunlar birlashgan paytida ramal degan bahr hosil bo'lishi mumkin. Yoki qisqadan keyin uchta cho'ziq hijoning kelishidan hosil bo'lgan rukunlardan g'azaj bahri hosil bo'ladi va shu tariqa arus tizimida jami 19 ta bahr haqida so'z boradi. Endi turkiy she'riyatda bo'lsa, agar Asha Navoiy ijodini, Xazon-Moniydagi g'azallarni, Navoiy hamsasini, Devon-i Foniydagi barcha she'rlarni oladigan bo'lsak, turkiy she'riyatda ushbu bahrlardan 13 tasi qo'llanganligini ko'ramiz. Dastlabki bosqich uchun biz mana shu 13 ta bahrning 4 tasi nisbatan faol ekanligini bilishimiz kerak va biz buni quyidagi jadvalda ko'rishimiz mumkin. E'tibor qaratilayotgan bo'lsa, mana cho'ziq, qisqa cho'ziq, cho'ziq hijolar birikib, fa'ilatun degan asli rukunni paydo qilyapti. E'tibor bersak, mana fa cho'ziq bo'lgan, i qisqa bo'lgan, la yana cho'ziq bo'lgan, tun yana cho'ziq bo'lgan. Mana shu rukun ramal degan bahrning ustuni hisoblanar ekan. Demak, ramal bahri arusdagi asosiy bahrlardan biri, turkiy she'riyatda ramal bahri qo'llanilishi jihatdan birinchi o'rinda turadi. Ikkinchi bahr g'azaj bahri hisoblanar ekan. G'azaj bahri qisqa, cho'ziq, cho'ziq, cho'ziq degan hijolarning bir kubidan hosil bo'lgan rukun hisoblanadi va u mafa'ilun degan rukunni afoili bilan bog'liq holda talqin qilinadi. Ya'ni g'azaj degan paytda biz mana shu rukunni tushunar ekanmiz, uni talaffuzi yoki afoili mafa'ilun deb atalar ekan. Shuningdek, turkiy she'riyatda rajas bahridan ham keng foydalanilgan. Rajas bahri garchi fa'ilatunga o'xshab ketsa ham, uning rukuni lekin oldin ikkita cho'ziq, keyin qisqa, keyin cho'ziq kelar ekan va uning asli rukunini mustafilun deb aytamiz. Ya'ni e'tibor bersak, mus cho'ziq, taf yana cho'ziq, i qisqa, lun cho'ziq mana bu chizmaga mos bo'lyapti. Va turkiy she'riyatga ilk bora kirib kelgan mutaqarrib bahri o'tgan darsimizda ham aytganidek, Yusuf Xosxochovning mutaqarrib bahri Turkiyamizda birinchi marta qo'llanilganda, mana shu mutaqarrib bahri esa qisqa cho'ziq-cho'ziq rukunlardan tarkib topgan va u faulum deb atalar ekan. Mana shu nazariy ma'lumotlarni bilib olganimizdan keyin biz bu
bahırlarının şeriatı kandı kullanışıya toxtarışımız gerek olaydı. Bunlar okulların mıhtarı hakkındaki fikirlerdi. Şimdi okullar avustizmide kandı şekilde kullanışı mümkün. Yani okulların uzgarışları gibi çıraşı kandı buladı. Yani masalı buladı. Yani olsa bu, keyingi rejamız bilan bağlı. Rejamızı nazar tutulganı değil, okullar iki yıl bularken, asli okullar ham da tarmak okullar. Şu manada okullarının tasnifini tamamen yaşayalımız. Asli okullar ve tarmak okullar. Asli okullar bular, özgârışta uçramayan, cedvalde keltirilgendik, haqiqiy sağlam okullar. Yani sağlam deganda sağlam, özgârışta uçramayan uçramamız. Asli okullar, yukarıda etkenimizdik, tortta bahimli, tortta rukunu asli rukun sabınadı. Faylatın asli rukunu, mafailun asli rukunu, mustafilun asli rukunu ve mudagaritnin faulun asli rukunu. Bana şunlar asli rukunlar. Tarmoq rukunlar bo'lishi uchun asli rukunlarni o'zgarish hisobiga paydo bo'ladigan rukunlar tushuniladi. Ya'ni asli rukunni agar mana faoliyatning asli rukunini tarmoq rukuniga almashtirmoqchi bo'lsak, bir nechta tarmoq rukunlari bor ekan, ulardan eng ko'p tarqalgani mag'zuf degan tarmoq rukun hisoblanadi. Ya'ni bunda biz oxirgi bo'g'inni tashlab yuboramiz va faoliyatimdan failun degan tarmoq rukun hosil bo'ladi. Demak, tarmoq rukunlar degan paytda biz asli rukunni o'zgartirish, hijolarni tashlab yuborish, qisqartirish hisobiga paydo bo'ladigan rukunlarni tushunamiz. Demak, shulardan biri mana eng ko'p tarqalgani mag'zuf tarmoq rukuni. Mafoilda ham xuddi shunaqa holatni sodir qiladigan bo'lsak, mana mafoilun rukunini olamiz, uning oxirgi bo'g'ini tashlab yuboramiz va u mana bu shaklga keladi. Va u ham mag'zuf shaklda bo'ladi. Xuddi shu tariqa mustafilunga nazar soladigan bo'lsak, mustafilun kelgan paytda endi mag'zuf tarmog'i mumkin emas. Chunki mustafilunning oxirini tashlab yuborsak, mana bu shakl kelib chiqadi. Bunday shakl esa mag'zufga mumkin emas, chunki mag'zuf har doim misraning oxirida keladi. Misraning oxirida esa qisqa bo'g'in bilan tugashi mumkin emas. O'z-o'zidan, demak, mag'zuf tarmog'i mustafilunda bo'lmasin kerak. Va 4-chi rukunimiz faulun rukunini agar oxirini tashlab yuborsak, mana bunday tarmoq rukun hosil bo'ladi. Demak, ularning barchasi mag'zuf deb atalar ekan. Endi tinglovchilarimizni ko'p qiziqtiradigan mahsul degan tarmoq rukun bor. Demak, tarmoq rukunlarning biri mag'zuf edi. Mahsul degan tarmoq rukun ham bor. Mahsul degan tarmoq rukun haqida gap ketishdan oldin mag'zuf degan tarmoq rukunga uchragan bo'lish kerak ekan asli rukun. Ya'ni mafailun yoki faoliyatun oldin failunga uchraydi. Mahsul bo'lish uchun esa failunning oxirgi bo'g'inini o'ta cho'sa qilishimiz kerak. Demak, mahsul deganda qusurli ma'nosini bildiradi, oxirgi bo'g'inning o'ta cho'siq bo'lishi. Mana shu shakl paydo bo'lyapti. Demak, faoliyatun solim shaklda edi. Bizim solim deb ham ataymiz. Solim rukunni oxirgi bo'g'inni tashlab yuborsak, mag'zuf degan rukun paydo bo'ldi. Mag'zufdan keyingi jarayon esa mahsul ekan, ya'ni bu oxirgi bo'g'ini o'ta cho'zib bo'lyapti. Xuddi shu tariqa mana bu mafailunni mag'zufga aylantirdik va mag'zufdan keyin uni oxirini o'ta cho'zib qilgan edik, mahsul paydo bo'ldi. Mustafilunda mag'zuf bo'lmagandan keyin o'z-o'zidan mahsul ham bo'lmaydi. Chunki yuqorida aytdik, mahsul bo'lish uchun oldin mag'zuf degan jarayonga uchragan bo'lishi kerak. Va oxirgi faulunni esa mag'zufga aylantirganimizdan keyin uni mahsul qilmoqchi bo'lsak, mana bu shakl paydo bo'lyapti. Demak, ko'ryapmizki, asli rukunlar faolatun, mafailun, mustafilun hamda faulun asli rukunlari turli tarmoqlarga uchrashi mumkin ekan. Tarmoqlar soni ko'p. Boburning asarida 44-tagacha tarmoq rukun haqida so'z boradi, lekin biz hozircha ikkita asosiy tarmoq rukunni ko'rib chiqdik. Bular mag'zuf hamda mahsul tarmoq rukunlari. Yani shu baytni o'rganganimiz asosida hijolarga ajratib chiqishimiz kerak. Birinchi bo'g'in charx. Charx qator undosh bilan tugaganligi uchun, ya'ni ikkita undosh bo'g'inni oxirida kelayotganligi uchun biz uni o'ta cho'zi hijo deb belgilagandik. Chunki charx so'zidan keyin talaffuzda juda qisqa
eşitilganday bo'ladi. Char h. Va shu tarzda o'rta cho'ziqni chaqiradi. Unda yopiq hujayralarning yopiq bog'larini hammasini cho'ziqda belgilaganmiz. Shuning uchun ularni o'ylab o'tirmasdan, mana men yopiq shuning uchun cho'ziq. Men yopiq shuning uchun cho'ziq. Qo'l xuddi shunaqa yana. Yopiq bo'lgan uni o'ylashni shart emas, u cho'ziq hujayra hisoblanar ekan, shuning uchun cho'ziq belgisini qo'yamiz. Sözün ortasında aulis kelgan paytda, qisqa ulilar kelgan paytda ular qisqa qovun bo'ladi deganmiz va ma'ga qisqa belgisini qo'yamiz. Yam yana yuqoridagi qoida asosida yopiq shuning uchun cho'ziq, jab yana yopiq shuning uchun cho'ziq, ru esa so'zning oxirida kelyapti, qisman urg'u olayotgan uchun uni ham cho'ziq talaffuz qilish mumkin va u ham cho'ziq hisoblanadi. Jafo so'zidagi ja so'zni boshida kelsa an qisqa deganmiz. Qisqa qilamiz. Omlisini o'zbek tilida 90%gacha cho'zilishi mumkinligi uchun oga ham cho'ziq belgisini qo'yish mumkin. Chunki talaffuzda jafo desak, o cho'zilyapti. Si bo'g'ini esa so'zning oxirida qo'shimcha tarzda kelganligi uchun qoidamiz asosini ham cho'zib qilamiz. Qol yopiq shuning uchun cho'ziq. D so'zning o'rtasida kelgan paytda qisqa bo'ladi va misrani oxiri hech qachon qisqa bilan tugamaydi. Ochiq bo'ladimi, yopiq bo'ladimi, har doim uning oxiriga cho'ziq belgisini qo'yamiz. Bunda birinchi misrani aniqlab oldik. Shu asosda ikkinchi misrani aniqlaydigan bo'lsak, xas yopiq bo'lgan uchun cho'ziq, ta qisqa ulik bilan tugayapti, shuning uchun qisqa. Qo'y yopiq shuning uchun cho'ziq, lum ham yopiq cho'ziq, chek ham yopiq cho'ziq. Ma so'zining o'rtasida kelyapti, qisqa talaffuz qilinyapti va unga qisqa belgisini qo'yamiz. Gan yopiq, yopiq bo'g'ilar yuqorida aytdik, yana cho'ziq deb aytdik. Du desa oxirida kelyapti, so'zning oxirida qisman urg'u olyapti, dardu shuning uchun cho'zish mumkin uni. Balo so'zidagi ba so'zni boshida qisqa keladi, oni yuqoridagidek cho'ziq talaffuz qilamiz deb aytdik. Si yana qo'shimcha tarzda shuning uchun cho'ziq. Hol cho'ziq ekan chunki yopiq, d so'zning o'rtasida qisqa va mu misraning oxirida cho'ziq. Ikki misrani aniqlagan paytimizda quyidagicha chizma paydo bo'ldi. Va biz chizmani pastga ko'chiradigan bo'lsak, mana bu shaklni paydo bo'lganligini kuzatamiz. Birinchi misra va ikkinchi misra. Boburning g'azalida mutanosiblik borligini ko'ryapmiz, chunki arus qoidalar asosida hijolarning muayyan tarzdagi mutanosibligidan paydo bo'lishligi sifat darajalari bo'yicha mana ko'ryapmizki, cho'ziqning tagida cho'ziq, qisqaning tagida qisqa joylashyapti. Endi mana shu baytni qaysi vaznda yozilganligini o'rganishimiz kerak bo'ladi. Keyingi ruknimiz ajatsiya yana faoliyatiga mos kelyapti. Keyingi ruknimiz ham qurilishi tariqa. To'rtinchi rukun ham faoliyatiga mos kelyapti-yu, lekin bitta bo'g'in yetishmayapti. Men faoliyatimning asli rukni emas, tarmog'i ekan mag'zuf qo'llanilayotgan bo'lyapmiz. Va ikkala misrani shu tarzda ajratib chiqsak, bu barchasi faoliyatim bo'lganligi uchun biz uni roman bahrida yozilganligini jadval asosida ko'ryapmiz. Demak, roman degan so'zni yozamiz. Roman bahri. Unga izofa qo'yamiz. Romanga tegishli ma'nosida romali. Ikkinchi turadigan so'zimiz rukunning miqdori bo'lishi kerak. Bir baytda faoliyatunda necha marta kelyapti? Bir marta, ikki marta, uch marta, to'rt marta va ikki misrani qo'shganimizda 8 marta kelganligini ko'rishimiz mumkin. 8 ta aylana paydo. Demak, 8lik yuqorida aytdik, musamman deb atalar edi va ikkinchi so'z sifatida musamman so'zini qo'yamiz. Demak, Boburning ushbu g'azali romali musammani. Va qarab chiqamiz. Barcha rukunlar sog'lommi? Ya'ni hamma rukunlar sog'lom turishdimi? Yo'q. Oxirgi rukunimizda o'zgarish bor, ya'ni u mavzuf tarmog'ida yozilgan. Mavzufni yuqorida ko'rdik. Mavzuf demak, sog'lomning oxirgi bo'g'inini tashlab yuborish hisobiga paydo bo'ladi. Bitta bo'g'in yetmaganligi uchun biz buni mavzuf deb atar ekanmiz. Demak, kuzatyapmizki, Boburning ushbu g'azali Ramal Bahrning Ramali musammani mavzuf vaznida yozilgan ekan.